Erkakni sevgisini qatdan bilsa bo'ladi, aytaymi sizlarga, qaranglar. Ayol kishi hech qachon чувство da, sevgida, ishqu muhabbatda yolg'on gapirmaydi. Bu kuzatilmagan. Ayollar sevdim, yaxshi ko'rdim, rostakasim yaxshi ko'radi, agarda u fohisha bo'lmasa. Ko'chani ayoli bo'lmasa, u hech qachon munosabatlarda aldamaydi. U rostakasim yaxshi ko'radi. Lekin erkak kishi his tuyg'ularda, munosabatda yolg'on ishlatishi mumkin, soxtalik qilishi mumkin, til yog'lamalik qilishi mumkin. Buni qatdan bilib olsangiz bo'ladi. Bu kichkinagina bitta detal. Erkak yaxshi ko'rsa, sevsa, ozgina qo'polroq bo'ladi, qo'rs bo'ladi. Odatda ayollarni qulog'iga jonim, masalan, shakarim deb erkalashlar yoqadi-yu, haqiqiy sevgan erkak kishi, e'tibor beringlar, erkak kishi hech qachon bu so'zlarni unaqa ko'p ham ishlatavermaydi. Qo'pollik qiladi, qo'rslik qiladi, so'kadi, urishishi mumkin. Endi urish degani urib, yorib, tepib tashlamaydi, urishishi mumkin. Haligi gap so'zlari ham qo'rs, qo'polroq chiqadi. Bilinglarki, mana shu erkak rostdan yaxshi.